Assalomu alaykum, Barako'z kanalining aziz obunachilari, bizni kuzatib borgan aka opa singillar. Men yana sizlar bilan giftkamin mavzusini yoritib bermoqchiman. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narxlarini ponni sizlar uchun aytib beraman. Hozir bu yerda mana qo'ldan kelgancha chiqardik. Ko'rishinglar mumkin, oq mramor, yana granit, buni yashil mramor. Har xil ranglarning ahamiyati yo'q, aytishlar qo'ldan kelgancha chiqarib beraveramiz. Bu yerda high-tech yo'nalishi bor. Yangicha qilib chiqarganmiz buni o'tkazaylik. Cho'pi o'zi bilan chiqadi. Buni hech qanaqa qirqishga kerak yo'q bo'ladi. Cho'pini o'zi bilan chiqardi. Mana har xil so'killar uchun bunaqasidan. Mana kolonnalar bor. Har xil ranglarda chiqarib beraveramiz. Hozir orqa tomonda chiqarilayotgan jarayoni bor. Yayib lashishamiz. Hozir ko'rsatamiz buni. Mana bu yerda chiqarilib laksachamiz endi. Buni siloyini chechamiz. Ko'rishinglar mumkin. Mana ko'rishinglar mumkin, bu qora mramorimiz. Mana yoqda oq mramorda endi pechat olamiz. Pechat olsangiz ko'rsatib beraylik, Abdullo. Hozir pechat olib beramiz sizlar uchun. Chiqarilish jarayoni. Mana bu shisha tolasidan bo'ladi, istehloqot bilganlar uchun. Mana. Klientlar zakaz bersa necha kunda tayyor bo'ladi? Bir hafta 10 kunda tayyor qilib beramiz. Mana bu o'zimiz tayyorlaymiz kile. Mana kile mashi bo'ladi. Buni shisha tolasiga surkab, unga yopishtirib chiqarib beramiz. Hozir ko'rasizlar. Ustolar klientlar zakaz bersa necha kunda tayyor bo'ladi? Bir hafta 10 kunda tayyorlab beramiz. U dastavkasini 150 kvadratdan ko'p olganlarga dastavka qilib beramiz. Aka, Neftron, Bozorlar bo'lsa-chi? Dastavka qilib beramiz. Kelishamiz endi dastavkasini. Bepul. Mana shu o'zimiz Andijonda ichida bonus. Hozir bunga asosan botirib oladi. Shogird o'rganaman deganlarga-chi? Bu ishga qiziqqanlarga shogird o'rgatamiz. Aloqaga chiqsa, gaplashamiz, kelishamiz. Men 10 yoshimdan beri mana shu anaqadaman, mana shu biznesdaman. Bu amakim chiqargan boshida. Hozir amakim boshqa ishlar qilyapti. Bu amakim o'g'li bilan menga qolgan. O'zingiz ko'rsatib bering, nasib qiladi. Ha, uyatyapti. Baraka savdo desa, meni kanalim qarashini o'zib, omma o'qasa, o'zinglar ko'rasiz. Mashakam bilan birga chiqaramiz. Bir kunda necha kvadrat chiqarishingiz mumkin? Chiqarishingiz mumkin. Qiziqqanlarga. Bir kunda 100 kvadrat, 150 kvadrat, yaxshi anaqa 150 kvadrat chiqaramiz. Hozir zakaz oladigan bo'lsangiz, mayda oxirlariga olishni boshlaysiz-a? Ha. Hozir havo ham jicha ayniqroq ko'rsatib boring. Halitlarimiz tushirishi qiyin bo'lyapti. Aslida jicha mayda oxirlarni olib. Bir kishi o'zi olsa ham bo'laveradi. O'zi 2 kishi olish kerak. Endi biz 5-6 yildan beri chiqaramiz. Men mana shuncha paytligimdan beri mana shu ish bilan shug'ullanaman. Shogirdlar bor, shogirdlar o'rgatganmiz. Mana qopqog'i qo'yib turaveramiz. Vites telos nima uchun qo'yilyapti?
Buni orqasida oshiqcha kilesini olib olish uchun. Buni yopishib qolmasligi uchun. Tomirlariga nima deyapti? Tomirlarni ko'ringlar. Buni devorga yopishtirilgan holatlarini ko'rmoqchi bo'lganlar uchun kommentariyaga yozib qo'ysanglar, bo'lmasa nomerlar tashlab qo'ysanglar, Telegramda kanallarimiz bor. Qo'shib qo'yamiz kanallarga, a'zo qilib qo'yamiz. Hozir bu kamenimizga ketadigan toshi, ko'rganinglardek kilesi sotiladi, sotuvga qo'yganmiz. Ximikatlari ham. Istilohiz ham sotiladi. Rulonda bo'ladi. Bu faqat oq-qora emas, har xil istagan ranglarni achinglar, qo'ldan kelgancha chiqaraveramiz. Ko'rishinglar mumkin. Mramordan bo'ladi. Mana bu yerda polni. Pastga o'zimning telefon raqami bilan raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Qiziqqanlar, shogird o'rganmoqchi bo'lganlar, masalan, mana shu ishni qilmoqchi bo'lganlar, zakaz bermoqchi bo'lganlar aloqaga chiqarasizlar, o'zimiz aloqada bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Tamom.